assalomu alaykum aziz hamyurtlar xorijdagi qadrli vatandoshlar mana partiyamizga birlashish yo'lida imzolar to'plashda safarbarlik e'lon qilgan edik 5. aprelga qadar joylarda viloyatlarda tumanlarda mahallalarda imzolar yig'ish jarayoni jadal suratlarda bormoqda ammo sizlarga yaxshi ma'lumki xabardorsizlar bizga partiya tashabbuskorlariga uning ofisiga joylarda imzo yig'uvchilarga nisbatan uzluksiz hujumlar siyosiy tahdidlar tajovuzlar bir so'z bilan aytganda jirkanchli qilmishlar sodir etilmoqda mana 30 mart kuni yunusoboddagi ofisimizga lo'lilar qiyofasida hujum qilishdi aslida ular lo'lilar emas Men fikrim qat'iy bu hujumlarni bu tajovuzlarni bu jirkanchlik qilishmishlarni tashkilotchilari bu amaldagi hukumat va uning kuch ishlatar tuzilmalaridir deb hisoblayman o'ttizinchi mart kuni lo'lilar qiyofasidagi mana shu shaxsi noma'lum bo'lgan kimsalar ofisimiz oldiga kelib mana hujum qildi va ko'rdilariz o'ttizinchi mart kuni uchastka nozirlari rahbarligida ofisimizdan chiqarib tashlangan yangi stol stullar va boshqa jihozlarni mana ayoli erkaklar ya ko'rdilariz ijtimoiy tarmoqlarda sindirib maydalab tashladi man videoni ko'rib turibman u stolni tepib otib maydalayotgan e, kimsa har bir oyog'ini harakatiga qarab turibman u maxsus tayyorgarlikdan o'tgan uning har bir oyog'ining harakati maxsus mana shu tayyorgarlikdan o'tganligini ko'rsatib turibdi u shunchaki ko'chadan kelgani yo'q ayolni qarang og'zidan bodidi chiqib shodi kirayapti ko'rmaysizmi o'sha yerda 75 yoshli partiya markaziy nazorat Komissiyasining raisi Muhammad Xojan akani ko'kragiga urayapti partiyamizning navqiron yosh o'ta faol abdumanobni stol bilan urib u videoga olayapti sababi va uni toshga bo'ron qilyapti a endi bu bunaqa bu yovvoyilik jirkanchli tuban qilmishlar dunyoning qaysi mamlakatida bor 31 mart kuni ijtimoiy tarmoqlar orqali ko'rdilariz mening uyimga 25-30 nafar og'zi nihoyatda buzuq ayol erkaklar bostirib kelishdi mani qanchalar haqorat qilishdi nihoyatda o'ta haqoratomiz so'zlari bilan uyimga kiritishmadi a e bu bosqinchilik bu tajovuz bu jinoyat sodir etilgan jinoyatni tashkilotchilari kim albatta man buni amaldagi hukumat va uning kuch ishlatar tuzilmalari ekanligi haqida menda hech qanday shubha yo'q shub ham bo'lishi mumkin emas 31 mart kuni kechqurun soat 20 larda mening uyimda e, bo'lib o'tgan voqealarning qayerdan boshlanganligini yigitlar o'rganib chiqdi bu kimsalar men yani yashayotgan mavzuda mahalla idorasida mahalla raisasi nodira eminova va mahallaning noziri bekzod ismli militsioner boshchilig'ida yig'ilishgan albatta ular boshchi emas tashkilotchi emas topshiriqni ijro etyapti u yerda maslahatlashgan o'sha mahalla atrofidagi o'zlariga yaqin ularni naqadar mana shu insonga xos bo'lmagan xislatlarga ega ekanligini bilgan ayollarni erkaklarni mahallada to'plashgan albatta u yerda kelishib olishgan va mening uyimga mana shunaqa bostirib kelib tajovuz qilib mani, mani haqoratlayapti man bugun uchastka noziri bu voqealarni tag tagiga yetgach uchastka noziri bekzodga telefon qilyapman ey uka san nima ish qilyapsan forma kiyib a nega menga mening uyimga bosqinchilik tajovuzni meni haqorat qilishlarini tashkil etyapsan deyapman nega barchani boshlab kelding mahalla raisasi nodira bilan ha nega odamlarni ko'zi tushmaydigan va qorong'iroq joyda o'zing qolding nega birga mana mening xonadonim eshigiga qadar ko'tarilmading ular bilan birga deb so'rayapman gapiga qarang man deydi urush janjal bo'lsa shuni oldini olaman deb chetda ko'rinmasdan turdim deydi gapga qarang bu gapni kim aytishi mumkin shunaqa urush janjal bo'lishini istayotganlar xohlayotganlar shuni tashkil etayotganlar aytishi mumkin ko'rmaysizmi haqiqat shu qadarki manaunday haq gap qo'yilganda qanchalik yolg'on yashiqni aytishga harakat qilishmasin yuzini basharasini ko'rsatib qo'yishadi ha bu axir mening uyimga qilingan bosqinni menga qilingan tajovuz haqoratlarni albatta tashkilotchilari og'zaki buyruq berganlari tushunarli eng yuqori darajada kelyapti bunday og'zaki topshiriqlar lekin uning ijrosini mahalla raisasi nodira va uchastka noziri Begzod tashkil etayapti mahallada kecha partiyaning 4 nafar mana shu faollari yozma ma'lumotnoma oldik ma'lumotnomada bizga bildirilishicha albatta nihoyatda bizga ma'lumotnomani taqdim etgan ni'oyatda imonli diyonatli vijdonli shaxs yuborgan deb hisoblaymiz kuch ishlatar tuzilmalar samarqand viloyati bo'yicha qanday fitnani tashkil etyapti o'sha samarqand viloyatida imzolar yig'ishda nihoyatda faollik qilayotgan yetti sakkiz nafar yosh yigitlarni cho'ntagiga giyovand moddasi tiqib ularni qo'lga olib keyin militsiya organlariga olib borib ularni shunaqa majbur qilish yo'li bilan ko'rgazma olishni rejalashtirayotganki go'yoki ular aslida imzoyig'is yig'uvchilar yığış, emas narkotik moddalarni giyovand moddalarni rossiya va turkiyaga eksport qilish bilan shug'ullanuvchi yigitlar deb organning tergov oldi surishtiruv hujjatlarida va tergov hujjatlarida rasmiylashtirib va ularni keyin manga va mana o'zbekning mard o'g'loni jahongir otajonovga qarshi ko'rgazma berishga majbur etishni rejalashtirilgan a ko'rmaysizmi bu tubanlikni ko'rmaysizmi bu pastkashlikni alloqulov qarang endi dunyo jamoatchiligi mana shu uning partiyasini tarkibida uning faollari tarkibida imzo yig'ayotganlar asosiy maqsadi giyovvand moddalarni eksport qilishdir deb demak shu giyovand moddani eksport qilishda go'yoki men boshchi sifatida ularni majbur etib menga qarshi ko'rgazma shu jumladan otajonovga jahongir otajonovga qarshi ko'rgazma olishni rejalashtirilgan. Ko'chish ishlatar tuzilmalarning mana shunday jirkanchli tuban operatsiyalarni rejalashtirayotgan xodimlari chuchvarani xom sanabsiz xalqimiz va dunyo jamoatchiligi barcha jarayonlarni ko'rib turibdi endi mana bugun qarang ahvol qanday xorazm va qoraqalpog'iston bo'yicha imzolarni qobul qilib olayotgan partiyaning faol yosh navqiron yigiti mana ne'matjon iskandarov kuni kecha shavot tuman ichki ishlar boshqarmasining 4 nafar jinoiy qidiruv xodimlari jumladan abror kamoliddin ismli xodimlar tomonidan shavot tumani ichki ishlar boshqarmasiga olib borilib kun bo'yi ushlab turilgan bugun uning xotini feruza hayitboyevani uchastka noziri xonasiga chaqirishgan va u yerda uni bilan suhbatlashishgan endi hozir mana men chiqish qilyapman yarim soat muqaddam nematjon iskandar va uning turmush o'rtog'i feruzaxon hayitboyevani uchastka noziri kelib uyidan shavot tuman ichki ishlar boshqarmasiga olib ketyapti o'sha vaqtda menga telefon qilib ma'lum qilyapti ha e bu hurmatli hukumat rahbarlari iz, ishlatar tuzilmalarning rahbarlari ha e bu nima bu bu pastkashliklarni tubanliklarni tajavuz, tahdidlarni bir payoni bormi yo'qmi bir chegarasi bormi yo'qmi ha bu axir bu nima degan gap sizni shu xalq sizga sharoit qilib bergan bo'lsa shu sizning barcha sarfu xarajatingiz ha xalqdan yuqori turmush darajasida də yashayapsiz ashuni hal qilib berib qo'yibdiyu sizga a, a sizlar nima qilyapsizlar nega taraqqiyotga qarshi turasizlar nega qonunlarni paymon etasizlar nega fuqarolarning haq huquqlarini mensemaysizlar kimsizlar o'zi sizlar shu xalqning tarkibidagi ota onalardan dunyoga kelgansiz shu xalqning ichida sizni barchagizni faoliyatizni chegarasi bo'lganidek hammaning umrini chegarasi bor qayerga borasiz a kim kuzatadi so'nggi manzilda hammamizni shu xalqmi nega o'zbekiston taraqqiyotiga qarshi turasiz nega xalqning farovonligini ta'minlash yo'lidagi harakatlarimizga qarshi turasiz siz kimga qarshi turyapsiz o'zizni dunyoga keltirgan xalqizga qarshi turyapsiz shu xalqdan yana dunyoga keladigan bo'lg'isa avlodlarga qarshi turyapsiz bu qilmishlariniz bilan bu tubanliklar bilan bu paskashlaklar bilan nima demoqchisiz xalqqa biz partiyaning tashabbuskorlariga nima demoqchisiz siz atiga bizdek bandasiz agar sizda mundir kiydirilib qo'yilgan bo'lsa uni xalq uning tarkibida turgan biz partiya tashabbuskorlari kiydirib qo'yibmiz aziz hamyurtlar xorijdagi qadrli vatandoshlar imzolar yig'ishda sanoqli kunlar qoldi mana bu hukumat uning kuch ishlatar tuzilmalari rahnomodligida partiyamiz va partiyaning faollariga nisbatan sodir etilayotgan siyosiy tahdidlar bosimlar tajovuzlar hujumlar tubanliklar jirkanchli pastkashliklar bizni yanada xalq bo'lib birlashishimizga kuch bo'lib birlashishimizga undash kerak mana shu sanoqli kunlarda ichida imzolar to'plashda o'zimizni shunchalik safarbar etishimiz kerakki manqunday siyosiy faolligimiz bilan imzolarning yig'ilgan imzolarning hajmi bilan mana bunaqa g'ayriqonuniy xatti harakatlarga mana bunday madaniyat bilan javob berishimiz kerak shu vatanimizni taraqqi ettirishni xohlayotganligimiz xalqimizga va avlodlarimizga farovon erkin haqiqat ta'minlangan jamiyat qurishni xohlayotganimizni imzolar yig'ilgan imzolarimizning hajmi bilan bu bizga qarshi o'zbekiston taraqqiyotiga qarshi ishlayotgan kuchlarga nafaqat bu kuchlarga bizga hozir qarab turgan dunyo jahon jamoatchiligi ham ko'rsatib qo'yishimiz kerak hamma vaqt qonunlarga qat'iy amal qilib aql bilan ish tutish hamma vaqt g'olib chiqqan qilich pistolet miltiq avtomat vaqtincha g'olib chiqqan aql hamma vaqt uzil kesil g'alabani ta'minlagan biz maqsadlarimizga albatta erishamiz inshaalloh parvardigorning o'zi bizga mehribon do'stimiz ham o'zi biz shu taraqqiyotni istayotganligimizni mamlakatimizni istiqbolini yorug' istiqbolini ta'minlashga intilayotganimizni nafaqat odamlarimiz dunyo jamoatchiligi parvardigor bizni yaratgan egam ko'rib turibdi yaratgan egam hammamizni qo'llab quvvatlasin inshoalloh qo'llab quvvatlagay bugungi kunga qadar mehribonligini darig' tutmadi bizdan imzolar yig'ishni jadallashtirishga barchangizni chaqiraman e'tiborlaringiz uchun tashakkur